sarvarı Bir ırza yahut mısar kayısı kan gövharı Sana bende vurdum sağlamında beri Bu seni saldın kalbıma yıkma yüzümden narı Kimisi var yavru sen suyla bana yeter Bana vır bak bak bana vır bak bak Bana vır bak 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 bana vır bak bak Thank you.
Qudratjon, ovozingizga ovoz, san'atingizga san'at qo'shilaversin. Tog'ni talqon qilar sizdek o'g'lonlari. Himmatlardan terib nuru gavharlari, bobolarim duo aylab saharlari. Yor bo'lsin deb o'g'loniga zafarlari. Beshigida alpomishlar tug'ilsin. Topganlari to'ylariga buyursin. Azizlar, yaxshi kunlar to'ylari ko'plab bo'laversin. Hozir tabrik sahifamiz bo'ladi yana. Hamsoyalar nomidan Rustam bobo bormilar? Yaqinroq kelamiz davramizga. Erkak so'zi 5 harfdan iboratdir. Erkak so'zi 5 harfdan iboratdir har bir harfi. Mardlik uchun imoratdir. Ba'zilar bor, erkak deyish xijolatdir. Yurtga, yorga ko'ksi qalqon turgan ham bor. Erkakman deb bir burchakda yurgan ham bor. Keng bo'lsin, imkoniyati keng bo'lsin erkak boshi. Tog'lari bilan teng bo'lsin. Bir pastgashga uni kuni qolguncha eski juldor choponlarga yeng bo'lsin. Yuragida sevgi bo'lsin, dard bo'lsin. Erkak degani Tohir Bekdek mart bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum. Hurmatli qarindoshlar, do'stlar, yori birodarlar, qo'ni qo'shnilar. Mana bugun Arabxona mahallasi Yulduz ko'cha, Yulduzmi? Ha, Yulduzlar ko'chasida ajoyib bir kunning guvohi bo'lib turibmiz. Albatta, mana davraga tashrif buyurgan barcha do'stlar, yori birodarlar, G'aybullayevlarning, Oymatovlarning eng yaqinlari. Mana davrani ochgan vaqtda G'aybullayev yaxshi fikrlar aytdilar. Albatta, inson ayoldan tarqalgan. Mana G'aybullayev nusrasi bilan Oymatov rasulullohsi, men hammasini yaxshi bilaman. Mana eski olot deydilar. Shunda mana eng hurmatli insonlar, mana shularning bugun nabirasining mana yosh to'yida, sunnat to'yida turibmiz. Nasib bo'lsa shu yigitcha o'sib, ulg'ayib, kelajakda elimiz, xalqimiz, davlatimiz uchun xizmat qiladigan ajoyib bir inson bo'lsin. Keyingi dunyomiz tinch bo'lsin. Mana davramizni to'ldirib turgan ayollar o'tib ketgan bo'lsa, ham 8 mart bayramlari muborak bo'lsin. Yaqinlashib kelayotgan mana Navro'z olam bayramlari ham muborak bo'lsin. Dunyomiz tinch bo'lsin. Mustaqilligimizga ko'z tegmasin. Mana shu o'tirgan joyimiz bizga yosh vaqtimizda ko'l edi. Ekin ko'garmaydigan joy edi. Undan keyin mana shu yerda suti qaytadigan zavod qurildi. Mana 2009 yilda prezidentimizning Islom Karim tashabbusi bilan
mana shu yerda prezident uylari qurildi. Mana taqdir ekan, mana shu yerga ko'chib kelib yashab o'tiramiz. Keyingi har bir xonadonda yaxshi kun bo'lsin, to'y bo'lsin. Mana bugun buning yosh joyida o'tirgan bo'lsak, ertaga Alif bayramda o'qishlar kirganda, sun vaqt to'ylarda o'tirish nasib qilsin. Hammalaringizni yana bir bor kelayotgan bayram bilan tabriklayman. Bundan keyingi ishlaringizga, hayotlaringizga muvaffaqiyat tilayman. Rahmat e'tibor uchun. Mana rahmat. Rahmat bobojon. Ana endi ayollar tarafga yuzlanamizda muborak momomiz bormilar? Shahlo opa Muhammedova bormilar davramizda? Muborak momo. Shahlo opa Muhammedova. Yor uyda mohirasan necha zamonlari. Yaxshini ham yomon deydi o'zi yomonlari. Oshkor bo'lar yolg'onligi bir kun gumonlari. Seni baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen opasan, sen singilsan, sen mehribon qiz. Ibolisan, hayolisan mudom yorug' yuz. Sendek go'zal zebolarga ta'zimdamiz biz. Seni baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen onasan, parvonasan go'dakkinanga. O'g'ilmi qiz, farzand bersin etakkinanga. Goh bolangni gapi botari yurakkinanga. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Asli bu bog' ermaklarning borar yeri seni. Rost yolg'on ertaklarning borar yeri seni. Asov otdek erkaklarning borar yeri seni. Seni baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Muborak momo, yaqinroq kelamiz. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Mana shunday yaxshi davrada o'tiribmiz. Tohirbek panijoni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Ota-onasiga mehribon bo'lsin. El yurtimizga xizmat etadigan, hamma orzu havas etadigan yigit bo'lib yetishsin. Shularning orqasidan davramizdagi, kechamizdagi hammamiz faxrlanib xursand bo'lib yuraylik. Hamisha ota-onasi sog'-salomat bo'lsin, bobo momolariday ulug' bir inson bo'lib yetishsin. Shahlajon, davom etamiz. Assalom davra ahli. Mana bugungi yaxshi kun, ajoyib kun. Sanjarjonni va Zulfiyaxonni ajoyib bolalarini sunnat to'yida o'tirgan ekanimiz. Avvalambor bu ikki Zulfiyaxonga, Sanjarjonga baxt tilayman. Farzandlarini yaxshi kunni ko'rsin. Tohirbekda hamma yaxshi kunlarida mana shunaqa davra ko'payishib o'tiraylik. Iloyo umri uzoq bo'lsin, yaxshi inson bo'lsin. Hammalaringizga mana shunaqa yaxshi kunlarga yetkazsin Allohim. Mana shu ozginagina sovg'amiz. Zulfiyaxon sog' bo'ling iloyo. Yaxshi kunlaringizda yarating. Sog' bo'linglar. Rahmat opa. Qiyos yo'q uning mehri birdan yo. O'xshasa o'ziga o'xshaydi o'zbek. Boshqa millatlarni bilmadim, ammo dunyoda bolam deb yashaydi o'zbek. Bolam deb yashagan bobojonlari, Ashur bobo, Isoq bobo bormilar? Yaqinroq kelamiz davramiz to'riga. E'tiborlaringizni qaratamizda. To'y bolamiz Tohirjonni davraga yaqinroq chorlaymiz. Bobolar, yaqinroq kelasiz. Ashur bobo, Isoq bobo. O'nta bo'lsa o'rni bo'lak uning uchun. O'g'lim otashimdan yaralgan uchun uchqun. Qizim parilardan chehrasi gulgun, yuzlari lolam deb yashaydi o'zbek. Bir qo'lda belanchak, bir qo'lda Qur'on. Bir yelkada ketmon, birida iymoni. Barchaga barobar xop oftob simoni. Yashasin olam deb yashaydi o'zbek. Bobolari qaysa yigitlardan kam. Momolari xushroy yuzga yetsa ham, farzandlari bo'lsa bitta uyga jami. To'shak yetmay, to'nin to'shaydi o'zbek. Ehtirom etganga ehromlari bor. Kekkayganga bo'yin egmaydi zinhori. Beshigida jajja islomlari bor. Tosh o'tmas qo'rg'onga o'xshaydi o'zbek. Qiyosin topdingmi? Aytgin Muhammad, dunyoda bolam deb yashaydi o'zbek. Azizlar, Tohirjonni yaqinroq chorlaymiz. Tol yog'ochdan qamchi qilar otqilari. Tol yog'ochdan qamchi qilar otqilari dadasini yomon desang dotqilari. Sergapda kampirlarni motqilari toychoq bo'lib chopib yurgan toy bola.
Qayraqoshdan qamchiqlar otqilar dadasini yomon desang dodqilar Qayraqoshdan qamchiqlar otqilar dadasini yomon desang dodqilar Sergaklikdan kampirlarni motqilar Sergaklikdan kampirlarni motqilar Qaychoq bo'lib chopib yurgan to'y bola shirin bola shakar bola shirin bola shakar bola to'y bola Qaychoq bo'lib chopib yurgan to'y bola Gülüşen kasını sana getirir Azı azı bir
من اشی ایچه اسم ولگای باجوای بر یوردیشون بر یورد کارگه یاری دیگر اجوای میسام میسام کودرات جان کلی هاز بر گرکتا کودرات جان بله من اشی سنت کارلار بسکیم هم را باهم کی سنار بایله بر گلشی من اشی خار از بزن اشته خافس کیلیم سیرم بینایم بی کسم گرفتارم گرفتارم همان عمرم ده آگز برم گل گل زار سیرنا اصل بهار سرم گل گل اومسا بزار سیر نیرنا هل گل اومسا امانه ای امانه Oh, no, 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 no.
sonsuz bulmaz. Mallı olar malsı olmaz aman ay aman. Görmüyor aşkın yüzün.
Kara göz yanı var, kara göz yanı var.
Ravunu taşla. Talqon qilarsizdek o'g'lonlari. Toshdan bo'lsin yangi qurilgan qo'rg'onlari. Bugun to'y deb keldi qancha mehmonlari. Tohirbekni nomi doim bo'lsin ulug'. Sanjar aka, to'ylaringiz bo'lsin qutlug'. Davrada yana tabrik so'z dilli xorlarga qaytamiz. Husnuddin akamiz bor ekanlar, Arabxona mahalla fuqarolar yig'ini. Hokim yordamchisi lavozimida ishlaydilar. Bormilar?